Bu meni eng katta qilgan xatoyim, qimmatli xatoyim bo'lgan. Juda ham katta sinovdan o'tganman do'stlik orqali. Tabaqali yaqinroq, o'rta, begonalar bo'lgan. Hatto birga yashab turib ham biz bilmaydigan taraflari bo'lishi mumkin insonni. Va o'shandan keyin odamlarning muhimligini bir xil taqsimlashni boshlaganman. 20 yil bo'lsin, bu 15 yil bo'lsin do'stlik. Bu haqiqiy degani emas. Yoki kutmagan holatlarga tushishimiz mumkin. Do'stlikda ham xuddi shunday. 15-20 yil bilgan insonlarim bilan hozirgi kunda hattoki uchrashmay ketgan holat ham bor. Sodiqlik, xoyillik, xiyonat hammasi bitadi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Dilrazaxon. Dilrazo opa, sizni yana bir bor ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Men ham. Siz bilan impuls qimmatga tushgan xatolar ko'rsatuvida suhbatlashganimizda juda ham ko'plab bir hech kim tomonidan kutilmagan gaplarni aytgansiz, ya'ni o'z shaxsiy hayotingiz haqida, bosib o'tgan qiyinchiliklar, mashaqqatli yo'llaringiz haqida ochiq, oydin, oshkora aytishga jur'at eta olgansiz. Hech esimdan chiqmaydi, bu syomkamiz 5 soatga yaqin bo'lgan edi, esingizda bo'lsa. Hech qaysi qahramonimiz bilan bunchalik uzoq suratga olish jarayoni bo'lmagan haqiqatan. Lekin juda ham ta'sirli bo'lgan ko'rsatuv va hali hanuz aynan mana shu ko'rsatuvni ko'rganlar, tomosha qilganlardan o'z fikrlarini men eshitib turaman. Aytib turishadi, hattoki yaxshigina auditoriyangiz ham ko'paydi deb ayta olamiz, to'g'rimi? Haqiqatan. Chunki Dilrabo Isroilovani butkul yangi bir boshqa rakursdan ko'ra olgan insonlar. Hayotingizda bo'lib o'tgan ko'plab qiyinchiliklarni, aynan shaxsiy hayotingizda bosib o'tgan mashaqqatli yo'llaringizni oshkora ayta olishga jur'at etgansiz bu loyihada. Lekin aynan qimmatga tushgan xatolaringiz hayotingiz davomida, men bilamanki, nafaqat turmushingizda, balki hayotni boshqa jabhalarida ham yaxshigina xatolaringiz, qimmatga tushgan xatolaringiz bor. Albatta. Aynan bugungi suhbatimizda mana shu mavzuda yanada kengroq suhbatlashamiz. Mayli. Aynan o'sha ko'rsatuvda aytilmagan gaplarni mana bu ko'rsatuvda aytamiz. Xudo xolasa yoritib berishga va kimdir uchun qandaydir agar turtki bo'layotgan bo'lsa, har doim aytamanda, ko'pchilik o'ylashadiki, psixologlar bu muammolarsiz yoki mazza psixolog bo'lish sizga zo'r, hayotingizda yengil o'tasiz. Yo'q, aslo. Agar sizga qaysidir psixolog bunaqa deyotgan bo'lsa, bu mutlaq xato. Psixologlar qaytaga chuqurroq o'tishadi har bir narsadan, chunki ularni anglashi boshqacha bo'ladi. Shu bilan birgalikda meni ham hayotimda juda ko'p hozirgacha bu holatlar bo'ladi. O'zimni shaxsiy hayotimni aytib berganman, qimmatga tushgan xatolarda, lekin bugungi kunda meni menligimni yana ko'targan juda ham ko'p xatoyam deb bo'lmayman, tajribalarim juda ko'p bo'lgan. Bugun aynan mana shu tajribalar haqida suhbatlashamiz siz bilan. Albatta. Faqat suhbatimiz boshida bir narsa demoqchimanki, hayotda, dunyoda xatolik yo'q. Faqat tajriba va o'tishimiz kerak bo'lgan yo'llar bor. Xato deb biz o'zimiz o'ylab topganmiz. Agar biz uni xato deb bilsak, unga isyon qilgan bo'lamiz, uni xatosi yo'q. To'g'ri aytasiz. Haqiqatan ham, lekin insonlarning xayollarida xato tushunchasi bor. Ya'ni aytmoqchimanki, xatoga nisbatan hammani talqini har xil. Kimdir xatoni juda ham bir yomon narsa deb biladi, tushkun holat deb biladi. Kimdir esa xatoni tajriba deb tushunadi. Keling, bugun sizni tajribalaringiz bilan o'rtoqlashamiz. Biz bilamizki, aynan shu shaxsiy hayotingizda bo'lib o'tgan qiyin kunlar, og'ir damlar, mashaqqatli yo'llar sizni psixologiya olamiga olib kirdi. Siz psixolog bo'ldingiz, o'z yo'lingizni topdingiz. Bugungi kunga kelib esa Dilrabo Isroilova hattoki shaxsiy brendi shakllandi. Butun O'zbekistonda taniqli psixologga aylana oldingiz va hozirgi Dilrabo Isroilovani mana shu darajaga yetishishiga yana qaysi qiyinchiliklar turtki berdi? Do'stlik. Do'stlik tajribasi. Bilasizmi, biz o'ylaymizki, umuman o'zi hayotda do'st topish juda ham qiyin. Deyarli ko'p insonlar yashab o'tadi-yu, do'sti bo'lmaydi yoki do'st qidirib o'tishadi. Agar oramizda kimdir haqiqiy do'stni topa olgan bo'lsa, ishoning, eng baxtli inson.
biz do'stlikni doim yillarga bog'laymiz. Ko'p yil kimdir bilan do'st bo'lgan bo'lsak, bu haqiqiy do'stlik deb o'ylaymiz. Yillik bu 20 yil, 15 yillar haqida aytamiz, 30 yillar haqida aytamiz. Lekin aslida bu do'stlik emas. Bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin. Do'stlik emas bo'lishi mumkin. Do'stlik bilasizmi deb o'ylaymiz. Kimdir uchun haqiqat shunaqa bo'lishi ham mumkin, lekin biz yillarga bog'lashimiz kerak emas do'stlikni. Biz o'ylaymizki, u uzoq muddat bo'lgan bo'lsa, bu haqiqiy deymiz. Aslo unday emas. Biz hattoki er-xotin bo'lib 30-40 yil yashaganimizdan keyin ham, hattoki juftimiz tomonidan berilgan o'sha turtki kutmagan edim degan bir nima deydi, tushunchani beradi. Hatto birga yashab turib ham biz bilmaydigan taraflari bo'lishi mumkin insonni. Yoki kutmagan holatlarga tushishimiz mumkin. Do'stlikda ham xuddi shunday. 20 yil bo'lsin, 15 yil bo'lsin do'stlik. Bu haqiqiy degani emas. Ya'ni haqiqiylikning belgisi emas bu. Haqiqiy do'stlik qanaqa bo'ladi? Bilasizmi? Menimcha inson mana onamda bir chiroyli gaplari bor edi. Hali ham shu gap aytadi. Birgina tanang, birgina onang do'st bo'ladi, bolam. Nimaga unaqadir ekanlar derdim. Chunki qaysi holat bo'lmasa tanang ko'tarib beradi deysiz. Mana shu taningiz bilan birga o'tasiz. Baribir o'sha yurak urib turaveradi. Qanchalik qiynalmasin u, qanchalik azoblanmasin, u ko'tarib beradi sizga. Do'stmi? Sizni tark etmay turib beradi. Tark etgan kuni bu hayotingiz to'xtadi degani. Lekin tark etmadim, u senga do'stlik qildi deganida. Shuning uchun ham bizani birinchi qarzimiz bu tanamizga berilgan qarz. Tanamizga qaytarishimiz kerak. Bu hattoki dinimizda ham bor. O'sha namoz, tahoratlarimiz, bu hammasi tanamizga berilayotgan qarzlar. Mana keyin ona deydi. Ona bu haqiqatdan ota-onaga bo'lgan instinkt, faqat bu yuqoridan berilgan instinkt. Buni hech narsaga va hech kimga tenglab bo'lmaydi. Bilasizmi, men uchun do'stlik juda ham katta sinovdan o'tganman do'stlik orqali. 15-20 yil bilgan insonlarim bilan hozirgi kunda hattoki uchrashmay ketgan holat ham bor. Bundan o'tishim uchun yengil ham bo'lmagan. Bu meni yiqitgan. Bilasizmi, nima deb tushunganman? Men qurgan do'stlik, o'sha yillarga bog'lab, yillar bu do'stlik beriladi degan do'stlik, bu oddiy kanalizatsiya bo'lgan ekan. Kanalizatsiya. Do'sting bilan uchrashasan, gaplashasan, xuddi u kanalizatsiyaga tashlaganday hamma ichidagini tashlaydi. Va seni kanalizatsiya o'rniga o'tib qolasan. Kanalizatsiya borgan sari, kuxnani kanalizatsiyasi, oshxonani eskirgan sari, oxiri nima qilasiz, trubalarini almashtirishga to'g'ri keladi. Do'stlikda ham shunaqa bo'lishi mumkin ekan. Men hammani 100% demoqchi emasman. Shaxsan o'zimni do'stligim tajribasidan kelib chiqib aytayapman. Men qayerdadir kanalizatsiya rolini o'ynagan ekanman. Tushunishimcha, aynan siz nazarda tutayotgan o'sha do'stingiz uzoq yillik do'stingiz bo'lgani. Do'stlarim bo'lgan desam ham bo'ladi. Bir odam, aynan bir odam haqida gapirish emas. Bu albatta ichida uni kattasi ham bo'lgan, lekin kichik-kichik do'stlik sinovlaridan o'ta olmaganim uchun katta zarbaga uchraganman. Boshida kichik-kichik yillardagi do'stlar bilan sinalganman. Keyin esa katta yillar davomida yaqinim deb bilgan insonlar tomonidan sinalganman. Va bugungi kunda esa men juda ham bu insonlarga minnatdorman. Menga do'stlik aslida nima ekanligini o'rgatganligi uchun umuman o'zimni tanamga, o'zimga bo'lgan sevgim yanada shu qadar oshganligi uchun minnatdorman. Bilasizmi, do'stim deysizda, lekin biz shu insonni muhimligini oshirib yuboramiz. Qachonki biz bir insonni muhimligini oshirib yuborganimizda, u bizni o'sha bilan yiqitadi. Chunki muhimlik oshirgan paytda hamma pastda qoladi, hattoki yuqori bilan kontaktingiz ham uzilib qoladi. Dilrob opa, yana ham aniqroq mavzuga kirsak. Chunki ketma-ket mana savol paydo bo'lyapti, aynan nimani muhimligini oshirgansiz? Siz men hattoki yiqildim degan so'zlarni aytdingiz yuqorida. Sizni aynan nima yiqitgan, qaysi jihatdan zarba yegansiz? Men o'zimni ichimda bitta men yaratmoqchi bo'lganman. Men o'ylamaganmanki, mendan tashqari bo'lgan yaqin inson men bo'la oladi deb o'ylaganman.
şu kadar yakın olganman. İçimde onu içimdeki uzunluğunu menim qilib yaratmoqchi bo'lganman. Bunun imkoni yo'q-ku. Boshqa tanani, boshqa DNKni, boshqa qonni, boshqa tuzilmani, boshqa sistemani o'zingni sistemangga aralashtirib bo'lmaydi. Tushunyapsizmi? Shuning uchun bekorga qadimda DNK, qarindoshchilik, ajdod nuqtasi bekorga bo'lmagan. Seni DNKnga yaqin bo'lmagan inson sendeki bo'lam. Shuning uchun ham ko'p yil turmush o'rtog'ingiz bilan yashasangiz ham 30-40 yildan keyin ham qandaydir sizga qandaydir bir yiqitish berish mumkin. Uchinchi sizni qoningiz emas-da. U sizning DNKingiz emas. Shuning uchun bilishimiz kerakki, bizni ajdodimizga, bizni DNKimizga yaqin bo'lmagan odam bizga yaqin bo'la olmaydi. Genetikki xato tushunyapsizmi? Nima qilgan u do'st sizga? Sotqinlik qilganmi? Xoyinlik qilganmi? Sotqinlik, xoyinlik, xiyonat hammasi bittada. Aytmoqchi edimki, aynan bu savolni berishimdan maqsad men u insonni yana ham bir muhokama qilish emas. U insonni bir xatolarini kavlash emas. Aynan siz olgan xulosani bilish edi. Bilasizmi, muammo uchraganda men nimani yaxshi ko'raman? Muammo uchraganda o'sha muammo kim bilan bo'layotgan bo'lsa, o'sha odam bilan hal qilish bu eng to'g'risi deb o'ylayman. Boshqalarni aralashtirish emas. Biz qachonki 3-chi, 4-chi insonni aralashtirdikmi? Bu hech qachon yaxshilikka olib kelmaydi ham. Bu seni martliging emas. Do'st mart bo'la olish kerak. Do'st bo'lishing uchun sen uni oxirgacha hamma narsasini o'zingda olib va uni boshqalarga bermaslikni psixologlarning konfidensialnosti deyiladi-ku. Do'st ham xuddi shunday bo'lish kerak. Senda u konfidensialni saqlansa agar bu narsa, sen do'st bo'la olasan. Do'st bo'lish ham har kimga emas. Hammani qo'lidan kelmaydi. Do'st orttirish ham, do'st bo'la olish ham va o'shandan keyin odamlarning muhimligini bir xil taqsimlashni boshlaganman. Ungacha esa odamlar men insonlar meni hayotimda tabaqali, yaqinroq, o'rta, begonalar bo'lgan. Men unday qilishga haqqim bormidi? U kimni bandasi edi? Hammasi u uchun teng edi. Men ham ularni tabaqalashga, ajratishga haqqim yo'q edi. Bu meni eng katta qilgan xatoim, qimmatli xatoim. Men aynan mana shu narsani bilishni xohlagandim va shuning uchun ham nima qilgan u sizga xoyinlik qilganmi, sotqinlik qilganmi deb yana ham bir aniqroq. Agar u xoyinlik, sotqinlik, xiyonat qilmaganda men boshqalar bilan uni teng qila olmasdim. Insonlarni bir tabaqada ko'ra olmasdim. Uning uchun men og'ritish kerak edi. Men og'riqni his qilsamgina uni muhimligini tushuraman. Og'riqni esa o'sha insondan his qilsam. Agar meni kuzatayotgan bo'lsa, men bilasizmi, osmon qadar, dunyo qadar, koinot qadar minnatdorman. Juda ham ko'p va 10 yilga o'sdim desam bo'ladi. Bilasizmi, bu hayotga kelib o'sishing naqadar qiyinligini. Bu oson emas, dunyoga kelib o'sib qaytib ketish. Shuning uchun aytayapman-ku, borliq qadar minnatdorman. Bugungi kunda yana ham kuchliroq bo'lishimga, insonlarni yana ham bir xil yaxshi ko'rishimga sababchi bo'lgan. Men insonlarni kamroq, ko'proq yaxshi ko'rishga haqqim yo'q edi. Men uni bir xil yaxshi ko'rishim kerakdi, bilasiz nima uchun? Chunki u bizni bir xil yaxshi ko'rib yerga yuborgan. Siz bilan meni yoki boshqasini ajratmagan. O'shaning uchun. Bizni tomosha qilayotganlarga qanaqa maslahat bergan bo'lardingiz? Do'st tanlashda nimaga e'tibor berishlari kerak va do'st bilan munosabatni qaysi me'yorda ushlab turish kerak? Bilasizmi, buni o'zim ham bilmayman. Bu masalada o'zim ham bilmayman. Bilasizmi, hayotda hech narsa sendan so'rab kelmaydi. U keladi, sen undan o'tishing kerak. To'g'ri aytasiz. Biror narsadan o'zingizni qanchalik kuchli himoya qilgingiz kelmasin, u baribir sendan so'ramaydi. Kelish kerak bo'lgan narsa, bo'lish kerak bo'lgan narsa baribir bo'ladi. Sizga rahmat. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz. Men o'ylaymanki, har bir meni tajribam bu boshqalar uchun tajriba bo'lishini emas,
bor yo'g'i menga qiziqqanlar uchun qiziq savol, ya'ni men aslida nimalar turg'izganligi degan savol juda ko'p berilgani uchun bu faqatgina o'zimni shaxsiy tajribam edi. Yana ham hamma o'zi hal qiladi, mas'uliyat o'zingizning bo'yingizda. Yana bir narsa, hayotingizda bo'layotgan har bir voqealar, vaziyatlarga qahramonlarcha boqishingiz kerak bo'ladi. Undan qochishingiz. Sizga ajoyib suhbat uchun rahmat, Dilrabo opa. Rahmat, sog' bo'ling. Yana yangi mavzularda siz bilan suhbatlashish umidida hozircha xayrlashamiz. Xayr, salomat bo'ling.